Maymun chechagi virusi bugun aksariyat davlatlarda xavotir uyg'ota oldi. Ma'lumotlarga qaraganda mazkur virus 116 ta davlatda ro'yxatga olingan. Shundan Osiyoning 27 ta mamlakatida ana shunday kasallikka chalinish holatlari kuzatilyapti. Mutaxassis Rustamjon Ikromovga ko'ra, maymun chechagi bir jins vakillarining jinsiy aloqada bo'lishidan kelib chiqadi. Ko'p hollarda oxiri o'lim bilan tugayotgan virusning davosi bormi? Davolash chorasi bor. Va bizni O'zbekistonda ham 500 ta tahlilga yetadigan test semalarimiz bugungi kunda bor. Va mutaxassislarimiz o'qitilgan. Agar shunga gumon qilingan bemor bo'ladigan bo'lsa, biz albatta buni laboratoriya tekshiruvidan o'tkazamiz. Asorati albatta butun ichki organlarini funksiyasini buzilishi bilan namoyon bo'ladi. Va toshma toshish asosiy belgilardan biri. Aynan o'sha cinsiy organlar atrofida toshmalarni hosil bo'lish birinchi belgilar. Keyin butun tanaga tarqaydi. Shu yilning 10-yanvar holatiga ko'ra Ispaniyada 7684, Fransiyada 4164, Buyuk Britaniyada 3867 nafar kishida maymun chechagi qayd etilgan. Osiyo mintaqasida eng ko'p kasallanish Xitoy, Tailand va Yaponiya hissasiga to'g'ri kelmoqda. Suhbatdoshimiz bu virusning keng tarqalmasligi uchun Yevropa davlatlarini qat'iy choralar ko'rishga chaqirdi. Chunki bir davlatdagi epidemiologik vaziyat boshqasiga ham ta'sir qiladi, deydi mutaxassis Rustamjon Ikromov. U buni qizamiq misolda tushuntirib berdi. Qo'shni davlatda kasallik o'sgan sari undan unga qo'shni bo'lgan davlatda ushbu kasallikning kirib kelish holati kuchayadi. Aynan shu qizamiq kasallikning dastlabki paytlardagi ro'yxatga olinganlari ham juda ko'pi shu boshqa davlatda bo'lib turib qaytgan aholimiz o'rtasida sodir bo'ldi. Qozog'iston Respublikasidan kirib kelgan birinchi bemorlarimizni, dastlabki bemorlarimiz ko'pi Qozog'iston Respublikasidan kirib kelgan. Bu ularda tarqalgandan keyin bizda kuchaydi. Ma'lumotlarga qaraganda 2022 yilga nisbatan o'tgan yilda mamlakatimizda qizamiqqa chalinish holatlari yuqori bo'lgan. 2024 yilning yanvar oyi boshlarida kasallik ko'plab kishilarda aniqlangan. Oy oxirlariga kelib bu ko'rsatkich pasaygan. Rustamjon Ikrom mazkur kasallik qo'zg'atuvchisining kuchayish sabablarini ham sanab o'tdi. Sababi aholimiz o'rtasida emlanmagan toifadagi odamlarning qatlamini ko'payganligi va ma'lum vaqtda shu emlashdan bosh tortish holatlarining ko'payganligi va koronavirus paytida aynan shu emlashni o'z vaqtida olmagan qatlamlarni to'planib qolganligi sababli ham bugungi kunda butun dunyo bo'yicha qizamiq kasalligini darajasi 20 barobariga oshdi. O'tgan yilga nisbatan 2022 yilga nisbatan 23 yilda. Suhbatdoshimiz hozirda dunyoning aksariyat davlatlarida OLV bilan bog'liq vaziyat jiddiy ekanligini qo'shimcha qildi. Shu bois kishi avvalo shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish, xonalarni tez-tez shamollatish va niqob taqishni tavsiya etdi.